Gruppamiz a'zolari bez vitichka, trapetsiya, etagi to'kilib turadigan, ham osilib qolmaydigan trapetsiyani men sizlarga hozir o'rgataman. Demak, yelka kengligimiz 40, yarmi 20 bo'ladi. Bitta qo'shib mana 21 oldik. Mana ko'ryapsizlar. Demak, yelkasiga 3 sm tushdik. Old o'yindisi 8 ga 20 mana. Endi bez vitichka chiqarish uchun ko'krak uchini belgilaymiz. Mana belgiladik. O'shandan 4 ta ko'taramiz. Mana. O'zi qo'ltiq tagi hosil bo'ladi. Ya'ni bez vitichka, qo'ltiq taglarigacha bir xil keladi. Endi bo'yimiz 1.7 bo'lgani uchun mana 1.7 ni belgilab tekis chizib olamiz. Mana shundan 8 ta ko'taramiz. Mana bu holatda chizamiz. Bu 8 ta ko'targanimiz, bu birinchisi etagi osilib qolmaydi umuman, ham vitichka haqiga ko'targanimiz. Mana bu yerdan hisoblagan taqdiringizda hammasi 1.7 bo'lib keladi qizlar. Endi ko'krak aylanasi 1.20 bo'lganlarga 30 bo'ladi, ikkita qo'shib olganmiz. Etagiga 25 ta qo'shib olamiz. Ya'ni 30 ga 25, 55 bo'ladi. Orqasini 10 ta kam olamiz, 45 sm. Xuddi mana shu holatda olsalaringiz, umuman trapetsiya osilib qolmaydi. Oldingizlarda qaychilab ko'rsatyapman. Ajoyib trapetsiya.